O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-23 martda aholi va tadbirkorlik subyektlariga davlat xizmatlaridan foydalanishda yanada qulay sharoitlar yaratish, bu borada byurokratik to'siqlarni qisqartirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni imzolandi. Farmonga asosan 2022 1 iyundan e'tiboran nimalar o'zgardi? Farmonga ko'ra fuqarolarning doimiy yoki vaqtincha ro'yxatdan o'tgan joydan qat'iy nazar fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish, nikohlanuvchi shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish va xorijga chiqish biometrik pasportlarini rasmiylashtirish eksterritorial tamoyillar asosida amalga oshiriladi. Notarial harakatlarni amalga oshirish holati davlatnoma yozuvlari bilan bog'liq barcha ma'lumotlar notarial idoralar tomonidan mustaqil ravishda fuqarolardan ortiqcha ma'lumot talab qilmasdan FHDO yagona elektron arxiv axborot tizimi orqali olinadi.